assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar surxondaryo viloyati termiz shahridan umidjon endi e, kim biladi bilmaydi biz tadbirkormiz bloger o'zimizni tadbirkorligimiz bo'yicha blogermiz surxondaryo viloyati termiz shahrida tadbirkorlarimiz bor ikkita uchta bu videom e, boshqacha video bo'ladi e, hamma blogerlarni hamma blogerlarni e, iltimos qilardim shu yani videoni hech kim isam e, tashlab muammo bo'lmaydi ellikta obunachingiz bo'lsa ham shu videoni chiqarishingizni iltimos qilardim chunki e, bir qiynalgan bir oilaga yordam sifatida kelganman bu bunaqa kontent hech qachon chiqarmaganman lekin o'zimiz e, qo'limizdan kelgancha ki qiynalgan oilalarga qiynalgan e, xalqqa yordam bera vurardik video chiqarmasdan o'zimiz qilardik e, shunaqa e, vaziyatga to'g'ri kelib qoldim bitta meni o'zim qurbim yetmaydigan e, darajada e, bir muammoga duch kelib qoldik e, ya'ni muammo qanaqa muammo e, bir oilani mazasi e, yo'q bir yosh yigitni olti yoshda hozir gapirib beraman ko'rsatib e, videoga duo qilib qo'yasizlar shu bola uchun e, yosh bizni kelajagimiz uchun xudo xohlasa bir kimni agar ko'nglida bo'lsa majburiy emas ehson qilsa karta nomerlarni qo'yib beraman pastda karta nomerlar bo'ladi и ayajonini o'sha bolani onasini nomeri bo'ladi aloqaga chiqasizlar kim qanaqa yordam qila olsa surxondaryoda termiz shahrida video olaman videoni davomida ko'ramiz bitta layk like bosib duo qilib iloji boricha kommentariyaga yozamiz blogerlar iltimos agar imkonlaring yetsa videoni chiqarishlaringizni iltimos qilardim rahmat davom etamiz bolacha shu bola ismingiz nima muhammad rasul balandroq ayting muhammad rasul opa nechinchi yil ikki ming o'n olti ikki ming o'n olti qachon tug'ilgan o'n yettinchi iyun o'n yettinchi iyunda tug'ilgan ikki ming o'n oltinchi yil hozir olti yoshda bola e'tibor beramiz mana qaranglar burnida jilka bor e, jilka deyiladimi hmm. e, e, bu nima deyiladi opa жилка burunga bog'lab qo'yibdimi buni oshqozon burundan o'tib ketgan ichkariga bola xullas ikki yoshida ichib ichibadi kasan degani mana bu ayollarimiz yaxshi tushunadi qazon yuva degan kislota bo'ladi toza oqartiradigan bilmagan holatda endi olloh shuni nasib qilgan ekan bilmagan holatda kasan icoi ikki yoshida kazan ichadi keyin qayerda operatsiya qildirasiz bolani toshkentda sampida operatsiya bo'ladi bola o'sha paytda o'sha vrachni o'zi yordam qilganmi alloh rozi bo'lsin hozir u kishi hayyot emas ekanlar koronavirusdan yo'qolgan ekan vrach bu yigitchani bolachani operatsiya qilgan odam xullas kasal ichibyuoradi qizil o'nggacha kuyadi to'g'rimi qizil o'nggacha kuyib ketadi bola hozir <laughs> ovqat yeyishi qanday ovqat yeydi faqat suyuq ovqat yeydi quyuq ovqat mumkin emas bitta narsa aytaman bola yaxshi suyuq ovqat yeydi o'ylash qobiliyati gapirishi hammasi yaxshi faqatgina muammo bitta qorningizni asta ochingda o'ziz astagina sekin oching mana e, bu narsa mana bu burundagi anavi aylanib mana bu yerdan kelin xullas bo'ldi yopavering oshqozon qanaqadir to'lib qolsa o'sha bilan tozalanadi tozalab xullas bola qiyin vaziyatda yaxshi vaziyatda emas jigarlarim yana qaytib aytaman blogerlar o'nta obunachisi bo'lsa ham yuzta obunachisi bo'lsa ham mingta obunachisi bo'lsa ham iltimos qilardim e, balki meni taniysizlar tanimaysizlar me shu e, videoni e, olib o'zlaringni kanallaringdan qo'yib foydalanishlaringni iltimos qilardim endi katta blogerlar agar kim xohlasa nasim xoliqov e, akamizdan iltimos qildik e, yo'q demadilar ho'p dedilar e, harakat qilaman boshqa blogerlarga ham o'zim aloqaga chiqib yordam qilishga bu hozir qorindagi operatsiyasiga e, taxminan ikki e, ming dollar atrofida pul ketadi e, toshkentda o'sha sanpida operatsiya bo'lishi e, kerakmi mana bu chiqqan yana bitta ochingda chiqqan mana bu go'shtcha mana go'shtcha hozir operatsiyadan chiqib qolgan bu bu narsa oldin bo'lmagan shu vaqtgacha endi bezovta bo'lyapti chiqib qolgan bo'lyapti chiqib qolgan go'shtchani lazer bilan olib tashlash kerak и onasi borib o'sha yerda yotib birga qarash kerak shu sababdan pul yig'ishga harakat qilyapmiz albatta men o'zim ham yordam beraman o'zim ham qarab turmayman lekin o'zimni obunachilarim o'sha e, termiz umid kanali obunachilaridan iltimos qilaman jigarlarimiz shogirdlarimiz qarab turmaydi degan umiddaman lekin bu hech kimga majbury emas imkoni yetgan odam bir pachka sigaretni pulini tashisa ham o'sha shu e, bolachaga biz xudo xohlasa yaxshigina yordam qilamiz endi bitta yana bitt bitta masala bu bu kichik masala bu bola xudo e, xohlasa turib hozir yuradi hojatxonaga o'zi boradi o'tiradi ovqatini o'zi yoladi to'g'rimi suyuq ovqat bo'lsa o'zi yoladi suyuq ovqat bo'lsa endi yana bitta masala bor nimasini almashtirish kerak opa qizilkya joyidannha qizil o'ngach kuygan joyini yara joyiga o'sha yara joyini olib tashlab stend qo'yib beramiz degan bola olti oy operatsiya e, agar o'sha operatsiyani qila olsak biz mana shu xalqimiz bilan jigarlarimiz bilan olloh rozi bo'lsin e, musofirda yurgan jigarlarimiz bilan balki shu e, ishni işte, qila olarmiz xudo e, xohlasa qilsak bu bola olti oy suyuq ovqat yeb keyin bemalol ovqat yeb o'ta olishi mumkin bola hozir olti yoshda kelasi yilga maktab borishi kerak endi o'zlaringiz tushunasizlar bu holatda yosh bola agar borsa maktabga borsa e, tengdoshlari ustidan e, bir kulishligi yoki mana shu burundan chiqqan o'sha e, inoni bilmagan holatda tortib yuborishligi bolaga ziyon bo'lishi mumkin shu narsani olib tashlashdi shu bolani oyoqqa turishga imkoniyati bor kimda imkoniyat bo'lsa e, pastda agrobank plastiginiz bormi ha rossiyadan pul tush oladigan agrobank plastiginiz bor a agrobank plastik qo'yiladi rossiyadanmi o'zbekistondanmi nima uchun ko'pchilik xafa bo'ladida man o'zim e, ham misol uchun b blogerni videosini ko'rsam yordam o'sha e, mana şey, shunaqa vaziyatda yordam bo'lishi kerak bo'lsa e, bitta voqea okay, bo'ladi o'zbekiston kartasini qo'ymaydi chunki o'zbekistondan e, ko'pchilik e, bizda blogerlarni kuzatadigan odam chet eldan bo'lganligi uchun chet mamlakatlardan bo'lganligi uchun сбербан kartalar qo'yiladi agrobank karta qo'yamiz imkonlaring yetguncha e, pul tashlab berasizlar opa sizni nomeringizni qo'yaman yana bitta evet, narsa e, bu opamiz termizda shaharda o'sha şey, e, opani ko'rsatmayotganim sabablari bor termizda agar kimdir misol uchun bularni hozir boquvchisi yo'q bu bolachani otasi yo'q opani kichkina bu yoqqa keling asabaa asaba mundoq qo'ying opa ko'rinmaysiz mana bu yega qo'ying meni oldimga beringbering mana shunday kichkintoy bolachasi bor <laughs> Necha oyda, nechi yosh oylik bu to'qqiz oylik bolachasi bor <laughs> opani men 2 kun oldin kelib bu oilani ko'rib <laughs> ketganman o'zim qarab tushundim imkoniyatimiz yetmaydi birga qilamiz deb anaqa qildik turishini qaranglar <laughs> bularni boquvchisi yo'q agar imkon bo'lsa opani nomini beraman agar <laughs> kimdadir termiz shahridan ehsonlaringiz bo'lsa ham mana olver ehsonlaringiz bo'lsa ham bozorliqmi qanaqadir imkoniyat bo'lsa yordam qilasizlar bitta narsa shoshmaymiz negativga qarab ketmaymiz surxondaryo viloyati hokimligidan mana shu hozir turgan uy nechi xonalik uy bor ikki xonalik uy shu bolachani osha nogironligi borligi uchun uy berilgan bu bola pensiya oladi nechi pul opajon pensiyasi olti yuz to'qson to'rt ming salkam yetti yuz mingga yaqin pensiya oladi endi kam deyishlaringiz mumkin hokimiyat yordam berishlariiz deyishlaringiz mumkin endi u ham bir hokimiyat yordam qilgan hokimiyatdan norozi emasmiz alloh rozi bo'lsin undan xafa emasmiz lekin boshqa negativga o'tmaymizda yaxshi narsalarni yozib <laughs> yaxshi <laughs> narsaga harakat qilaylik jiganlarim iltimos qilardim shu bola oyoqqa turib e, maktabga bora olib ertaga bir misol e, uchun xalqimizga bir foydasi tegadigan farzand bo'lishlikka imkoniyati bor katta bo'lsangiz nima bo'lmoqchisiz kim bo'lmoqchisiz man politsiya e, mana bizni qo'riqlashga e, militsiyaga e, krman deyapti ishlayman kelajakda shu niyati shu ekan balki bizga bir vatan uchun kerakli bir inson bo'lishi mumkin to'g'ri narsani o'ylaymiz hayolda bitta o'ylab ko'raylik bu balki og'irdir lekin shu bolachani o'rnida yo bizni farzandimiz yoki bizni jiyanimiz yoki bizni yaqin insonimiz ham bo'lib qolishi mumkin bu olloh hammamizga bergan sinov yordam qilasizlar degan umiddaman e, bunaqa video chiqarmaganman agar qanaqadir muammolar bo'lgan bo'lsa uzr opa kartangizda e, familiyani ayting kim ismingizni ayting nima bo'lib chiqadi karta o'zingiznikimi bitta ha bu sarfinos bo'lib chiqar ekan sarfunoz abdukarimova bo'lib chiqadi aloqa bank xumo bunga tusharmikan chetdan opa rossiyadan bo'ldi bu, buni harakat qilamiz agar bu kartada chiqmasa e, boshqa bitta karta ochirib beraman opaga videoni shunga qarab qo'yamiz sizlar bilan surxondaryo viloyati termiz shahridan umidjon sog' bo'lamiz faqat duo qilamiz kim qo'lidan ki kelgancha yordam qilasizlar degan umiddaman sog' bo'lamiz yana video chiqaramiz bu bolani inshaalloh